Agar siz pensiya, nogironlik nafaqasi, boquvchisini yo'qotganlik to'lovi yoki ijtimoiy nafaqa olayotgan bo'lsangiz, bugungi ma'lumot siz uchun juda muhim. Chunki ayrim fuqarolarga pensiya jamg'armasi to'lovlarini vaqtincha to'xtatishi, kamaytirishi yoki qayta tekshiruvga yuborishi mumkin. Eng xavflisi shundaki, odamlar ko'pincha buni oldindan bilmaydi. Karta pul tushmay qoladi. Bankomatda balans bo'sh. Keyin esa nega to'xtadi degan savol bilan idorama-idora yurishga majbur bo'ladi. Men bugun sizga pensiya jamg'armasi to'lovlarini to'xtatishi mumkin bo'lgan 6 ta asosiy sababni oddiy tilda, hayotiy misollar bilan tushuntirib beraman. Kim xavotir olishi kerak, kim xavotir olmasligi kerak, qaysi holatda pul qayta tiklanadi, qaysi holatda o'rtacha olingan pul qaytarilishi talab qilinadi. Barchasini bosqichma-bosqich aytaman. Videoni hoziroq yoqtirib qo'ying. Kanalga obuna bo'ling. Chunki bu mavzu faqat pensionerlar uchun emas, ularning farzandlari, yaqinlari, nogironligi bor shaxslar, boquvchisini yo'qotgan oilalar va ijtimoiy nafaqa olayotganlar uchun ham bevosita tegishli. Avvallari ko'p narsalar qog'oz hujjatlar, mahalla ma'lumotnomasi idoradan idoraga olib boriladigan spravkalar orqali yuritilardi. Pensioni yiliga bir marta bo'lib ko'rinardi. Kimdir pensiyasini pochta orqali olardi, kimdir bank kartasiga o'tkazardi. Ma'lumotlar hamma joyda bir xil bo'lmagani uchun ayrim xatolar yillar davomida sezilmay qolardi. Masalan, odam chet elga ketgan, lekin pensiya kartaga tushishda davom etgan. Yoki nogironlik muddati tugagan, ammo oila bunga e'tibor bermagan. Yoki fuqaro vafot etgan, lekin qarindoshlari kartadagi pulni ishlatishda davom etgan. Hozir vaziyat ancha o'zgardi. Davlat idoralari o'rtasida elektron ma'lumot almashinuvi kuchaydi. Pensiya jamg'armasi, FDGO, soliq organlari, banklar, migratsiya, tibbiy ijtimoiy ekspert komissiyalari, bandlik organlari va boshqa tizimlar bilan ma'lumot solishtiradi. Bu nima anglatadi? Endi ko'p narsalar avtomatik tekshiriladi. Agar tizimda shubhali holat chiqsa, to'lov to'xtatilishi, qayta hisob-kitob qilinishi yoki fuqaro hujjatlarini yangilashga chaqirilishi mumkin. Bu yerda men bitta narsani aniq aytaman. To'lovning to'xtatilishi har doim ham jazolash degani emas. Ba'zan bu vaqtinchalik texnik yoki hujjat masalasi bo'ladi. Masalan, bank kartasi muddati tugagan bo'lishi mumkin yoki pensiya oluvchi yashash joyini o'zgartirib, ma'lumot yangilanmagan bo'lishi mumkin. Ammo ayrim holatlarda bu jiddiy masala, huquq tugagan, noto'g'ri ma'lumot berilgan yoki ortiqcha to'lov yuzaga kelgan bo'lishi mumkin. Endi eng muhim qismiga o'tamiz. Pensiya jamg'armasi to'lovlarini to'xtatishi mumkin bo'lgan 6 ta sabab. Eng ko'p uchraydigan holatlardan biri bu fuqaroning yashash joyi, tirikligi yoki shaxsiy ma'lumotlari bo'yicha aniqlik kiritish zarurati. Ayniqsa pensiya pochta orqali emas, bank kartasiga tushsa, fuqaro uzoq vaqt idoraga bormasa, tizim bu odam haqiqatan ham o'zi olayaptimi degan savolni tekshirishi mumkin. Masalan, 2 yoshli otaxon pensiyasini kartaga oladi. O'g'li bankdan pul yechib beradi. Otaxon 2 yil davomida pensiya jamg'armasiga bormagan, manzili ham o'zgargan, telefon raqami ham eski. Bir kuni karta pul tushmay qoladi. Sababi tizimda yashash manzili bo'yicha nomuvofiqlik chiqqan yoki fuqaro qayta tasdiqlanishi kerak bo'lgan. Bunday holatda to'lov butunlay bekor qilinmaydi. Odatda fuqaro yoki uning qonuniy vakili borib, pasport yoki ID karta, yashash manzili ma'lumotlari, bank rekvizitlari bilan murojaat qiladi. Hammasi joyida bo'lsa, to'lov tiklanadi. Kimlar xavotir olishi kerak? Uzoq vaqt pensiya jamg'armasi bilan aloqaga chiqmaganlar, manzilini o'zgartirganlar, chekka hududdan shaharga ko'chganlar, bank kartasini o'zgartirib xabar bermaganlar, telefon raqami yangilanganlar. Kimlar xavotir olmasligi kerak? Agar siz hujjatlaringizni o'z vaqtida yangilab tursangiz, pensiyani o'zingiz olayotgan bo'lsangiz, bank kartangiz faol bo'lsa va yashash joyingiz bo'yicha ma'lumotlar to'g'ri bo'lsa, odatda muammo bo'lmaydi. Nogironlik pensiyasi yoki nogironlik nafaqasi olayotganlar uchun eng muhim masala bu tibbiy ijtimoiy ekspertiza xulosasi. Ayrim nogironlik guruhlari muddatsiz belgilanadi, ayrimlari esa ma'lum muddatga beriladi. Masalan, 1 yil, 2 yil yoki belgilangan qayta ko'rik sanasigacha. Agar o'sha muddat tugasa va fuqaro vaqtida qayta ko'rikdan o'tmasa, to'lov to'xtatilishi mumkin. Hayotiy misol, 1-5 yoshli fuqaro 2 guruh nogironligi bo'yicha pensiya olayapti. Uning qayta ko'rik muddati 1 maygacha. U esa hali vaqt bor deb yuradi. Keyin kasalxonaga navbat, hujjat yig'ish, shifokorlar ko'rigi cho'zilib ketadi. Natijada iyun oyida pensiya tushmaydi. Sabab oddiy.
tizimda nogironlik muddati tugagan. Agar u keyin qayta ko'rikdan o'tib, nogironlik tasdiqlansa, qonunchilikdagi tartibga qarab to'lov qayta tiklanishi mumkin. Lekin kechikish sababli ayrim oylarda uzilish bo'lishi ehtimoli bor. Bu yerda nozik jot shuki, odamlar ko'pincha mening kasalligim yo'qolib qolmadi-ku, nega pulni to'xtatadi deydi. Men buni tushunaman. Lekin pensiya jamg'armasi shifokor emas. U ekspert komissiyasi bergan rasmiy hujjat asosida to'laydi. Hujjat muddati tugasa, jamg'arma to'lash uchun asos ko'rmaydi. Shuning uchun nogironlik bo'yicha to'lov oluvchilar kalendarga qayta ko'rik sanasini albatta yozib qo'yish kerak. Eng to'g'ri yo'l muddat tugashidan kamida 1-2 oy oldin oilaviy poliklinika, davolovchi shifokor va tibbiy ijtimoiy ekspertiza yo'nalishi bo'yicha harakatni boshlash. Boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi ham ko'p savol tug'diradigan yo'nalish. Bu pensiya odatda marhum boquvchining qaramog'ida bo'lgan bolalar, ayrim hollarda turmush o'rtog'i, ota-onasi yoki boshqa qaram shaxslarga tayinlanadi. Lekin bu to'lov abadiy emas. Unda yosh chegarasi, o'qish sharti, mehnatga layoqatsizlik holati kabi talablar bor. Masalan, bola o'rindashi yoshga to'lguncha boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini oladi. Agar u o'rindashi yoshdan keyin kunduzgi ta'limda o'qisa, odatda belgilangan yoshgacha davom etishi mumkin. Lekin bola o'qishni tashlasa, sirtqi ta'limga o'tsa, akademik ta'til olsa yoki o'qishdan chetlatilsa, to'lov to'xtatilishi mumkin. Chunki u endi o'sha toifadagi qaram shaxs sifatida ko'rilmasligi ehtimoli bor. Hayotiy misol. 19 yoshli talaba otasidan boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oladi. U sentabrda universitetga kirgan, ma'lumotnoma topshirgan. Keyingi yil fevralda kontrakt to'lay olmagani uchun o'qishdan chetlatilgan. Lekin oilasi bu haqda pensiya jamg'armasiga xabar bermagan. Pensiya yana 4 oy tushgan. Keyin elektron ma'lumot solishtirilganda talabalik maqomi yo'qligi aniqlangan. Natijada to'lov to'xtaydi. Ortiqcha to'langan 4 oy bo'yicha qaytarish masalasi chiqishi mumkin. Yana bir misol, qiz bola boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olayotgan bo'ladi va o'yindagi yoshdan keyin o'qishga kirmaydi. Oilasi hali yosh. Otasidan qolgan pensiya tushaveradi deb o'ylaydi. Lekin huquqiy asos tugagan bo'lishi mumkin. Shu sababli boquvchisini yo'qotgan oilalar har yil o'qish ma'lumotnomasini, yosh chegarasini, qaramlik shartlarini tekshirtirib turishi zarur. Bugun juda ko'p fuqarolar ishlash, davolanish yoki farzandlari yonida yashash uchun chet elga chiqadi. Bu o'z-o'zidan pensiya to'xtaydi degani emas. Lekin ayrim hollarda chet elda doimiy yashash joyini o'zgartirish, to'lovni qaysi tartibda olish masalasi rasmiylashtirilmagan bo'lsa, muammo chiqishi mumkin. Masalan, pensioner ayol Rossiyadagi qizining yoniga Keksoyga ketdi. Pensiya O'zbekistondagi kartasiga tushib turdi. O'g'li pulni yechib yubordi. Agar bu holatda qonunchilik bo'yicha fuqaro to'lovni olish huquqiga ega bo'lsa va hammasi rasmiy bo'lsa, muammo bo'lmasligi mumkin. Lekin agar u doimiy yashash uchun boshqa davlatga ko'chib ketgan, konsullik ro'yxati, yashash maqomi, O'zbekistondagi doimiy ro'yxat masalasi o'zgargan bo'lsa, pensiya jamg'armasi ma'lumotlarni tekshirishi mumkin. Yana bir muhim nuqta, ayrimlar chet elda bo'lib turib, O'zbekistonda ijtimoiy nafaqa yoki moddiy yordam olishni davom ettiradi. Ijtimoiy nafaqalar ehtiyojmandlik, oila tarkibi, daromad, yashash holati kabi mezonlarga bog'liq bo'lgani uchun. Oila a'zolaridan biri chet elda ishlayotgan bo'lsa yoki daromadga ega bo'lsa, bu nafaqa qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Misol uchun oilaga bolalar nafaqasi tayinlangan, lekin keyin chet eldan muntazam pul yuborishni boshlagan. Bank o'tkazmalari ko'paygan, daromad mezoni o'zgargan. Bunday holatda nafaqa to'xtashi yoki qayta hisoblanishi mumkin. Men bu yerda odamlarni qo'rqitmoqchi emasman. Chet elga chiqish jinoyat emas. Lekin pensiya va nafaqalar bo'yicha maqomingiz o'zgarsa, buni yashirish emas, rasmiy tartibda aniqlashtirish kerak. Aks holda keyin men bilmagan edim degan gap har doim ham yordam bermaydi. Bu sabab ayniqsa ijtimoiy nafaqa, bolalar puli, moddiy yordam, kam ta'minlangan oila sifatida beriladigan to'lovlar uchun dolzarb. Pensiya bilan ijtimoiy nafaqani aralashtirmaslik kerak. Yoshga doir pensiya odatda insonning ish staji va badallari asosida belgilanadi. Ijtimoiy nafaqa esa ehtiyojmandlikka qarab beriladi. Ehtiyojmandlik mezoni o'zgarsa, to'lov ham o'zgaradi. Masalan, oilada 5 kishi bor, xotin va 3 farzand. Rasmiy ishlamaydi. Xotin uyda oila bolalar nafaqasi oladi. Keyin rasmiy ishga kiradi va oyiga 4 million so'm maosh ola boshlaydi. Bu yaxshi yangilik. Lekin daromad ortgani uchun oila avvalgi
mezon bo'yicha kam ta'minlangan deb topilmasligi mumkin. Natijada nafaqa to'xtaydi. Bu davlat yordam bermayapti degani emas, balki yordam eng ehtiyojmandlarga yo'naltiriladi degani. Yana bir misol. Ona yolg'iz farzandlari bilan yashaydi va moddiy yordam oladi. Keyin aliment kelib tushishni boshlaydi. Yoki oilaning nomida yangi avtomobil rasmiylashtiriladi. Yoki yer maydoni tadbirkorlik daromadi. Ijara daromadi paydo bo'ladi. Elektron tizimlar buni aniqlashi mumkin. Agar daromad yoki mol-mulk mezoni belgilangan chegaradan oshsa, to'lov rad etilishi yoki to'xtatilishi mumkin. Bu yerda eng ko'p uchraydigan xato. Odamlar menga bir marta tayinlandi, demak doim tushadi deb o'ylaydi. Yo'q, ko'p ijtimoiy to'lovlar ma'lum muddatga tayinlanadi. Muddat tugagach oila qayta baholanadi. Oila tarkibi, daromad, mulk, ishga layoqatli a'zolarning bandligi, farzandlar soni, yashash sharoiti yana ko'rib chiqiladi. Shuning uchun agar siz ijtimoiy nafaqa olayotgan bo'lsangiz, daromadlaringizni yashirmang. Hujjatlaringizni to'g'ri kiriting va muddat tugashidan oldin qayta murojaat tartibini bilib oling. 6-sabab, hujjatlarda xato 2 joydan to'lov. Ortiqcha hisoblash yoki bank rekvizitidagi muammo eng asabiylashtiradigan holatlardan biri bu hujjat yoki texnik xatolar. Ba'zan fuqaro hech narsani buzmagan bo'ladi, lekin tizimda ism, familiya, tug'ilgan sana, pasport raqami, JSH, bank kartasi, hisob raqami yoki qaror sanasida xato chiqadi. Bunday holatda to'lov vaqtincha to'xtashi mumkin. Masalan, pensioner yangi ID karta oldi, lekin bankdagi ma'lumot eski pasport bo'yicha turibdi. Pensiya jamg'armasidagi ma'lumot yangilangan, bankdagi ma'lumot yangilanmagan. Natijada pul o'tkazishda nomuvofiqlik paydo bo'ladi. Yoki karta muddat tugagan, yangi karta ochilgan. Lekin yangi rekvizit pensiya jamg'armasiga yetib bormagan. Odam esa pensiyamni to'xtatishdi deb o'ylaydi. Aslida pul qaytgan yoki o'tkazma amalga oshmagan bo'lishi mumkin. 2 joydan to'lov ham jiddiy masala. Misol uchun, bir shaxs bir vaqtning o'zida muayyan turdagi nafaqani 2 asosda olib qo'ygan bo'lsa, yoki hududlar almashinuvida eski tuman ham, yangi tuman ham hisoblagan bo'lsa, keyin tekshiruvda ortiqcha to'lov aniqlanadi. Bunday holatda pensiya jamg'armasi to'lovni to'xtatib, qayta hisob qiladi. Agar fuqaro ortiqcha pul olgan bo'lsa, uni qaytarish talab qilinishi mumkin. Bu pulni bir yo'la to'lash qiyin bo'lsa, ayrim hollarda bo'lib ushlab qolish masalasi ko'riladi. Yana bir juda og'ir holat. Fuqaro vafot etgandan keyin uning kartasidan pul yechish. Qarindoshlar ko'pincha bu oy pensiyasi baribir chiqqan. Dafn marosimiga ishlatdik deydi. Lekin huquqiy jihatdan bu juda ehtiyotkorlik talab qiladigan masala. Vafot sanasidan keyingi to'lovlar, olinmagan pensiya, dafn puli yoki meros masalalari alohida tartibda rasmiylashtiriladi. Shunchaki kartadan pul yechish keyinchalik ortiqcha to'lov yoki noqonuniy foydalanish sifatida ko'rilishi mumkin. Shuning uchun yaqin inson vafot etsa, avvalo FHDG orqali o'lim guvohnomasi rasmiylashtiriladi. Keyin pensiya jamg'armasiga murojaat qilinadi va qanday to'lovlar qonuniy olinishi mumkinligi aniqlashtiriladi. Endi juda muhim nozik tomonlarni aytaman. Birinchidan, to'lov to'xtagan kunning o'zi huquq tugadi degani emas. Ba'zan faqat tekshiruv, hujjat yangilash yoki bank muammosi bo'ladi. Shuning uchun va'ma qilishdan oldin sababini yozma yoki rasmiy tarzda aniqlang. Ikkinchidan, og'zaki javob bilan cheklanib qolmang. Tizimda muammo bor. Kutib turing, keyingi oy tushadi degan gaplar sizga huquqiy kafolat bermaydi. Men har doim fuqarolarga shuni maslahat beraman. Murojaat qilsangiz ro'yxatdan o'tgan ariza qoldiring. Arizada FH, SHIR, telefon raqami, pensiya yoki nafaqa turi, to'lov to'xtagan oy va to'xtatilish sababi hamda tiklash tartibi haqida yozma javob berishingizni so'rayman deb yozing. Uchinchidan, to'lov tiklanganda ham hamma oylar avtomatik qaytadi deb o'ylamang. Bu to'xtash sababiga bog'liq. Agar xato pensiya jamg'armasi yoki texnik tizim sabab bo'lgan bo'lsa, odatda qayta hisob masalasi ko'riladi. Agar fuqaro o'z vaqtida qayta ko'rikdan o'tmagan, o'qish ma'lumotnomasini topshirmagan, daromad o'zgarishini yashirgan bo'lsa, unda har bir oy alohida baholanadi. 4-dan, ijtimoiy nafaqalar bilan pensiyalarni aralashtirmang. Ko'p odam qo'shni pensiya oladi. Unga to'xtamadi, menga nega to'xtadi deydi. Chunki siz olgan to'lov turi boshqa bo'lishi mumkin. Yoshga doir pensiya, nogironlik pensiyasi, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi, nogironlik nafaqasi, bolalar nafaqasi, moddiy yordam, parvarish nafaqasi, dafn puli, kompensatsiya. Bularning har birida alohida shart bor. 5-dan, kartamanda
Demak, pul meniki degan fikr noto'g'ri. Bank kartasi texnik vosita, pulga huquq esa qonuniy asosga bog'liq. Agar huquq tugagan bo'lsa yoki o'luvchi vafot etgan bo'lsa, kartadan pul yechish muammo keltirib chiqarishi mumkin. 6-dan, agar sizga ortiqcha to'lov bo'yicha qarzdorlik chiqarilsa, darhol janjal qilish o'rniga hisob-kitobni so'rang. Qaysi davr uchun, qaysi asos bilan, qancha oy, qaysi qaror asosida sizga bu ma'lumotlar kerak. Chunki ba'zan hisobda xatolik bo'lishi ham mumkin. Agar rozi bo'lmasangiz, yuqori tashkilotga yoki sudga murojaat qilish huquqingiz bor. Endi to'lov to'xtab qolsa, nima qilish kerak? Men sizga aniq ketma-ketlikni beraman. Birinchi qadam, bankni tekshiring. Kartangiz muddati tugamaganmi? Hisob raqamingiz faolmi? Karta bloklanmaganmi? Bank rekvizitlari o'zgarmaganmi? Ba'zan muammo pensiya jamg'armasida emas, aynan bank o'tkazmasida bo'ladi. Ikkinchi qadam, pensiya jamg'armasining tuman yoki shahar bo'limiga murojaat qiling. O'zingiz bilan ID karta yoki pasport, JSHSHIR ma'lumoti, pensiya guvohnomasi bo'lsa, uni bank karta rekvizitlari, telefon raqamingizni olib boring. Agar nogironlik bo'yicha bo'lsa, TIEK xulosasi yoki qayta ko'rish hujjatlari kerak bo'ladi. Agar o'quvchisini yo'qotganlik bo'lsa, o'qish joyidan kunduzgi ta'limda o'qiyotgani haqida ma'lumotnoma, tug'ilganlik guvohnomasi, o'lim guvohnomasi kabi hujjatlar kerak bo'lishi mumkin. 3-qadam, yozma ariza bering. Arizada shunday mazmun bo'lsin: menga tayinlangan pensiya yoki nafaqa falon oydan boshlab to'lanmayapti. To'lov nima sababdan to'xtatilganini, uni tiklash uchun qanday hujjatlar talab etilishini va to'lanmagan davr uchun qayta hisob-kitob qilinmasligini yozma ravishda ma'lum qilishingizni so'rayman. Arizadan nusxa oling yoki ro'yxat raqamini saqlang. 4-qadam, hujjatlaringizni yangilang. Pasport yoki ID karta almashtirgan bo'lsa, bank va pensiya jamg'armasida ma'lumotlarni moslashtiring. Manzil o'zgargan bo'lsa, ro'yxat ma'lumotlarini yangilang. Telefon raqamingiz o'zgargan bo'lsa, xabar bering. Nogironlik muddati yaqinlashgan bo'lsa, qayta ko'rikni kutib o'tirmang. Talaba bo'lsangiz, o'qish ma'lumotnomasini har o'quv yilida yangilab topshiring. 5-qadam, agar sizga rad javobi berilsa, uning yozma nusxasini oling. Rad javobida sabab ko'rsatilishi kerak. Masalan, nogironlik muddati tugagan, talabalik maqomi tasdiqlanmagan, daromad mezoni oshgan, ortiqcha to'lov aniqlangan, bank rekviziti noto'g'ri. Sababni bilmasdan turib muammoni hal qilib bo'lmaydi. 6-qadam, yuqori turuvchi tashkilotga murojaat qiling. Agar tuman bo'limi javobidan norozi bo'lsangiz, viloyat boshqarmasiga, pensiya jamg'armasining markaziy organlariga, xalq qabulxonasi yoki maybontikov.uz orqali elektron murojaat qilishingiz mumkin. Murojaatga avvalgi ariza nusxasi, javob xati, hujjatlar va bank ko'chirmalarini ilova qiling. Agar masala katta summa, ortiqcha to'lov yoki huquqni noto'g'ri bekor qilish bilan bog'liq bo'lsa, yurist bilan maslahatlashib, sud tartibida himoyalanish ham mumkin. 7-qadam, qarindoshlaringizning hujjatlarini ham nazorat qiling. Ko'p pensionerlar telefon, elektron tizim, bank rekviziti bilan ishlashda qiynaladi. Farzandlar ota-onasining pensiyasi tushmay qolganini bir oy emas, 3-4 oy o'tib biladi. Shuning uchun har oy kartaga pul tushgan tushmaganini tekshirib turing. Ayniqsa yolg'iz yashaydigan keksalar, nogironligi bor shaxslar va boquvchisini yo'qotgan bolalar bo'yicha e'tiborli bo'ling. Bugun men sizga pensiya jamg'armasi yoki ijtimoiy to'lovlar nega to'xtab qolishi mumkin bo'lgan 6 asosiy sababni tushuntirdim. Shaxs va yashash ma'lumotlari tasdiqlanmagan bo'lishi, nogironlik muddati tugashi, boquvchisini yo'qotganlikda o'qish yoki yosh sharti o'zgarishi, chet elga chiqish va maqom masalalari, daromad hamda ehtiyojmandlik mezonlari o'zgarishi, hujjat, bank yoki ortiqcha to'lov bo'yicha xatolar. Eng muhim qoida: to'lov to'xtasa, kutib o'tirmang. Sababini yozib aniqlang, hujjatlarni to'plang, bankni tekshiring va rasmiy murojaat qiling. Ko'p holatda muammo hal bo'ladi, lekin vaqtida harakat qilmasangiz. Oylar o'tib ketadi va qayta tiklash qiyinlashadi. Sizda ham pensiya yoki nafaqa to'xtab qolgan holat bo'lganmi? Qaysi sabab bilan to'xtagan, qanday hal qilgansiz? Izohlarda yozing, boshqalarga ham foydasi tegadi. Videoni yoqtirib qo'ying, yaqinlaringizga yuboring va kanalga obuna bo'ling. Keyingi videolarda pensiya miqdorini qayta hisoblatish, stajni tasdiqlash va ortiqcha to'lov bo'yicha qarzdorlikdan qanday himoyalanish haqida ham batafsil gaplashamiz.